Yo, barcha obunachilarga salom, bolalar, sizlar bilan men Switch Gamer yangi o'yindan xush kelibsizlar. Obunachilar, bizani qishloqni qaranglar, biz qishlog'imizni qanchalik rivojlantirdik, servis qurdik, mabetlarga qaranglar obunachilar. Yangi mana qurdik, dam olish maskanini qurdik. Qaranglar obunachilar, mana bu yerda samoxona turibdi, janob merdi. Mana bu yerga Amirxon Edit yozdik. Ya'ni hacker borki, mana shuni kanalini yozib qo'ydik obunachilar. Mana bu yerga servis usta jitel yaxshi o'tiribdi. Mana bu yerda servis narsalari. Menga qizig'i yo'q obunachilar. Mana bu yerdan yana bitta uy ochdim obunachilar. Bilasizlar, men uyim вообще-то bo'yman. Но bizaga qizig'i ham yo'q obunachilar. Qishlog'imiz shahar bo'lib ketganday bo'ldi. Ну, bilasizlar o'zinglar, biza yaqindan ishlarimiz ham bor. Obunachilar, hozir sizlarga uyimni ko'rsataman. Bilasizlar o'zinglar uyimni chetashkaligini, lekin mana bu xona sizlarga ko'rsatganim yo'q, taqiqlanadi. Sizlar obunachilarimsizlar, sizlarga bemalol ko'rsataman. Mana obunachilar, ko'rishinglar mumkin. Kompyuter xonamiz turibdi. Mana bu yerda bo'linglarim turibdi obunachilar. Chin ursin. Qo'rbola yasom hamma yoq muzlatib tashladi falokat. Mana bu yerda narsalar solindi obunachilar. Qaranglar, mana bu yerda pul to'lib ketgan, lampochkani kim o'chirib qo'yaylik chin ursin. Yaxshi obunachilar, свет pulini ham tejab turish kerak. Tushunmadim. A. Checkpoint qo'yilmaganda temir eshik emaski bu ochiladigan eshik. Mana shu yerdan bir yo'l qurishim kerak edi. Но obunachilar, bizlar bilasizlar, qishlog'imiz yangi gamer qishloq, gamer. Hazillashdim obunachilar, bilasizlar, mana bu yerdagi poyezdni qaysidir ho'kiz buzibdi. Но bizga keraklisi ana do'konga borib kelishimiz kerak. Do'konchi ham yo'q. Hojitil, do'konchini ko'rmadingmi? San Yo'q, ko'rmadim. Yaxshi. Obunachilar, biza mana bu yerda jin ursin kir bo'lmaydigan palakat. Qaysi chig'anani bir joyga qo'ymaysan palakatlar. Janob mer ham asabga o'ynay ertalabdan tosh olib kel, tosh olib kel. Har doim shu ishdan boshqa ish buyurmaydi bu palakat bilan hozir savdolashmasam bo'lmaydi. Galimlar ham yeb qo'ydi. Har tarafdan kelavera, kelavera. O'zi sizlar video chiqarmasimdan oldin obunachilar 18 tala galim keldi. Hammasini o'ldiraman. O'ldiraman, yana keladi, o'ldiraman, yana keladi. Chashshaga o'xshab o'lmaydi yana palakatlar. Xirt bir chag'anani bir joyga qo'ymagan, kecha qishloq yonib ketdi-da, plos. Yana boshidan qurishga to'g'ri keldi, har ehtimolga qarshi. Yana galim ko'rib qolsam o'ldiraman deb obunachilar, ozgina pul olamiz, biz kambag'al emasmizki. Но obunachilar, ketdik endi janoblar bilan maslahatlashaydi. To'xtanglar, ish qurollarim olmadim. Hozir olib chiqamiz, yaxshi. Yomon mana shuni o'ylamaganman. Mana shu o'q ham joyimga tegib solib qo'yaylik. Но bizaga instrument olamiz. Kirkam qani mani jin ursin. Ishlatilgan qilich ekanki bu jin ursin. Bizga ishlatilmagan. Чётко salafandan kerak. Chunki bilasizlar obunachilar, temir 250 ta toshqovlikda sinib ketadi. Har narsasi 250 tadan. Olmasga unday emas. Chunki devorimiz doim tilladan turibdi. Biz o'zimiz tillamizda jin ursin. Galim tushunmadim. Aytdim-ku obunachilar. Buni qaranglar lekin. Golemlarni kuchdan tatib ko'r. Bilinmaydi. San ikkisan. Ikkalashib uramiz seni. Ma yaramaslar, ma basharingni, ma oyog'im, san manga kuching yetmaydi, o'ylatma. Pichog'im bor mani, ma yuragingni suqaman, san chaqshayla qachon o'lasan? Hech qachon o'lmaymiz. Seni o'ldirib keyin o'lamiz. Cho't, qo'y bila birinchisi minus. Uchta ekan, tushunmish obunachilar, aytdim-ku galim kelyapti deb. Bizni qishlog'imizga galim zavod ochilgani yo'q obunachilar. Qayerdan galim chiqibdi obunachilar. Golemlarni o'ldirish senga emas. Ha. Ikkinchisi ketdiki. Uchinchisi obunachilar. Kechadan beri mana shu tarafdan galim kelyapti. Mana bu yerdan qishloqlar kechadan beri galim galim deb turdi. Mana shu narsani buzib taylaydi, вообще tasamga tegyapti. Mana shu tinchini buzib taylayman. Nimaga buzding? Buzish kerak mana buni, galim zavod chiqyapti. Men ham Golemlar bilan o'ynashmagin. bir pachoyini chiqaraman hammangni. Senga bitta maslahat, jitil bilan o'ynashma. Qanaqa jin ursin. Yaxshi mana shu yerga zina qilganman. Kallashi obunachilar. Но aytdim-ku biza tillo odammiz. Obunachilar, biz har doim tillomiz. Shuning uchun janob Merdona bo'lish kerak. Bankdan pullarimni oldim, bekatda yuribmiz. Yaxshi obunachilar. Mana bu yerda bekat, skameykalar yaxshi. Nima qildi bu janob Merdoya? Yana nima baloni boshladi? Assalomu alaykum janob mer. Janob mer uyda yo'q. Tushunmadim. Mayli, obunachilar. Bugun oyligim chiqqandi, adashmasam, oyligimni olaman. Bo'ldi, ketdim man. Janob mer 10 ta temir olib kelgandilar kecha. Mana temircha kirasiz. Nima farqi bu menga? Uylarda yo'q ekanlar. Ha, bilmam, dam olishga ketgan bo'lsalar kerak boshqa qishloqqa. Ha, mayli, obunachilar. Bilasizlar, mana bu uyim bor yana. No, bu mani uyim emas, arendaga turgan uyim. Arendaga olib qo'yganman buni. Просто так, no, yashashga holati bor. Yaxshi, ideal obunachilar, buni ham sotaman. Buni farqi yo'q, emas obunachilar, ko'chalarni ham asfalt qildim. Mana bu yerda nima qilib qo'yishdi, tushunmayapman. Qilichimni ham ado qildi. Aytdim, u temir tez sinadi boki. Obunachilar, mana shu temirlarga hayronman. Tez sinishi ham oson. No, mana bu uyga kirib chiqamiz obunachilar. Qo'shnimni uyiga kirib chiqsam indamaydi. Bu nima endi? Obbo, bekor tegimdimda. Mayli, qo'yib ketdi tinch. Mana buni ko'tiga tiqib qo'ygan haligacha. Mana shu qo'shnim ham jonimga tegib ketdi. Har kuni ishqiror so'raydi mendan. Bugun uyda yo'q ekan. Чё-то bugun obunachilar житель kam. Bilmadim, janob men ham uyda yo'q. Birdaniga kech tushdi. No, obunachilar, kadrga ham o'zi 6 minut bo'lib ketibdi. Hayron qoldim obunachilar. Tushunmadim. Obunachilar, Urush qilasanmi? Bugungi videomiz galim bilan jang qildimmi? Nima bo'ladi? Avtomobiliga chaqiraman seni. Tavorot yomon tegadi. Galim bilan jang qildim videosi bo'ladi. Hech o'ylamagandim obunachilar. Jin ursin, yana galim kelib bo'lmasidan ertalab hammasini kelishtiraman. U obunachilar, keyingi video nima bo'lishini sizlar kutyapsizlarmi? Aytaman obunachilar. Keyingi video Grafsman bilan Master Graf solishtiraman. Yaxshi. O, ana turib obunachilar. Mana bu sassiq gulini qaranglar. Sasib ketgan ekan. Nima kerak bu man? Житель lar shuni hidlaydi yana. Gul beradi. Tushunmadim. Shu житель larga hayronman. Bizani eng katta dushmanimiz. Nima, o'zinglar bilasizlar, komment yozib qo'yinglar. Maniki gol emasam meni uradi. O, dam olish maskan nechi mingdan bo'lyapti? Ey aka. 100 mingdan puling yetadimi? Mana sizga kreditingiz bo'ladi. 100 ming hisoblanadimi? Mana oling. Avval pulni ber, keyin cho'mil. Bemalol pulni berdim bu. Mazza obunachilar. 1 20 ekanki bu. Farqi yo'q, biz cho'milaveramiz. Bitta dam olaylikchi. O, nima bo'lyapti? O, vaqtim tugadi shekilli. Vaqting tugadi, chiqib ket. Bo'ldi, ketdi obunachilar biz endi. Meni mensimayapti bu yaramas. Shunchalik yuzimni ko'rmayapti. Obbo, obunachilar, zaryaddan hozir o'chib qolmasa bo'ldi ish qilib. Shu paytda men video chiqaryapman janob. Mana bu uyimni qaysi palakat eshigini buzdi? Nima farqi yo'q, bu yerda pul obunachilar, puldan to'yib ketdim obunachilar. Bizga teng keladigan boyligimiz navbatga birontasini bu avvalgi uyim edi. Bu nima endi? Usta житель? Kim edi bu endi? Qodirali. Tushunmadim men. Житель tuxum qo'yib qo'ygan. Bu xaritaga qaraylikchi. O, olamiz. Aha, xarita tegmaylik. Ne to'qib qo'ygan shekilli, manga farqi yo'q. Mana obunachilar, biza bu videomiz galim bilan jang qildimi nima bo'ldi? Ishqilib galim yo'qsa bo'ldi. Millionta joydan galim, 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 galim. Biz galimsirab o'lmaganmiz-ku. Lekin nima balo edi obunachilar? Asfaltdan yuraveraylik. Qachon asfalt qildi zato. Hammasini men qildim obunachilar. Men bankomatni ham men qurdim. Hammasini men qildim. Bank yaramas житель uyiga boraylikchi. Uymasga ber obunachilar. Bu mani bankimni olib pullarimni olishim kerak. Изумруд larimni. Chin ursin, mana shu житель ni pulini olib qo'ydim obunachilar. Qo'shnimni pulini olib qo'yibman, bilmay. Skladdagi maniki. No, obunachilar, mana bizniki bankdagi pullarni olishimiz shart. No, bizani pulimiz o'g'irlik qilayotganimiz yo'q. Chunki biz o'g'irlik qilsak qamalib ketamiz obunachilar. Qamoq videomda o'zidan o'zi qamoqqa tushib qoldim. Ну, obunachilar, bizga farqi yo'q, ko'raveramiz. Bekor shu temir ishlataman deb olmos ishlatsam bo'lmaydi. Olmos narsalarni tiqilib yotibdi. Manki житель ham indamay yuttiribdi. Ko'zimni quraytirib. Hayron, tinchgina. Bankdagi pullar ishonchda. Aha. Jinorsam, obunachilar, maydalaymiz bularni endi. Maydalab olamiz. Изумруд da ham maydalaymiz, obunachilar. Tillani ham maydalaymiz. Bir-biridan puli ko'p borki, obunachilar. Aha, obunachilar, yaxshi. Dam olishmasdan ham yaxshi o'tyapti. Hozir samonlarni merni uyga berib kelishim kerak, bilasizlar, samon ochganmiz. Yaxshi. Ну, obunachilar, videomiz ham achinarli bo'lsa, yo'q buni. Nimaga achinarli video chiqaryapman? Obunachilar, mandan samonni ham oldik. Kimni galim bilan anos urush videosi yana chiqsin deganlar, bitta like obuna bo'lsanglar, 20 like va bu endi davom etadi. Hozir ana samonni olib.